assalomu alaykum obunachilar kanalimizga takror xush kelibsizlar xudo xolasa bugun yana bir yangi bir vakansiya bilan sizlarga chiqyapman e, albatta bu vakansiyani yetkazmasdan oldin azizlar kanalimizda yangi bo'lsalaring kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlikni unutmanglar chunki hali yevropadan juda ham bir Yevropaning xilma xil -hıl davlatlaridan yangi yangi vakansiyalar imkoniyatlar bizni o'zbeklarga imkoniyatlar hali juda yam bir ko'p chiqadi nainki yevropa bilan qolamiz y yani kerak bo'lsa xudo xohlasa amerika kanada tomonlarga ham xudo xohlasa harakatidamiz o'zbekistondagi vatandoshlarimizga amerikadan приглашения kanadalardan ham приглашения qilishga harakat qilamiz degan umiddaman ho'p endi azizlar bundan tashqari shaxsan menga bog'lanmoqchi bo'lgan insonlar mana shu e, wo apdan va instagramdan to'g'ridan menga bog'lanishlaring mumkin e, buni silkalarini mana shu videoni ostida sarlavhaga qo'llaringni tekisalaring tagida butun meni silkalarim hammasi chiqadi shu yerlardan ko'proq shu instagram va wo apdan bog'lanishlaring mumkin azizlar ho'p endi asosiy bir maqsadga keladigan bo'lsak yangi vakansiyamiz xorvatiyadan xorvatiyada doimiy mana bir yuz ellikka yaqin hozir odam so'rab turibdi bir firma inshaalloh bu qanaqa ya'ni qanday ishlar uchun desalarin yani, men hozir bitta bitta bularni hammasini sizlarga tushuntirib beraman evet. ho'p azizlar avvalo bu puliga keladigan bo'lsak puli bir yarim ming dollar to'lovi bor buni bundan xabarlaring bo'lsin bu lekin vizalaring ham yuzda to'qson to'qqiz vergul to'qqiz ya'ni foiz xudo xohlasa vizalaring chiqadi общий расходga şey keladigan bo'lsak azizlar ya'ni bir ikki mingdan oshiqroq bir rasхоdlaring bo'lib qoladi şey yani общий yetib kelishlaring uchun xorvatiyaga endi misol mana shu bir yarim ming dollar bu firmani talabi azizlar ya'ni meni talabim emas buni ham bilinglar qo'limdan kelgancha mana shu bizni o'zbek xalqimizga qo'limdan kelgancha tushirishga harakat qilyapmanku lekin bular ya'ni garantiya butun hamma yo'g'i nima qilamiz kerak bo'lsa misol pulini misol nima qilamiz qaytariladi ya'ni shuni misol bilginki pul yuzda yuz qaytariladi bu bizga berilgan topshirilgan puli deyapti yüz endi albatta bu vakansiyada yuzda yuz emasku tushunsalaring hozir bir eshitsalaring videomni ko'rsalaring xudo xohlasa bilasizlar endi buni bir aytsizlarga yani, bir, bir vakansiyani qanaqa ishliklarini aytib o'tay kemasozlik birinchi bo'lib kemasozlik qurilish sohasi bo'yicha butun noldan boshlab toinki ana yani shu tomini yopgungacha armaturchigi deysizmi apalavchigi deysizmi devorchigi deysizmi boshqasi deysizmi unisi deysizmi bunisi deysizmi ya'ni xullas ya'ni pasovnid tortib to ta ustani misol menejerlargacha hattoki ishchi kerak bo'lib turibdi bu qurilish sohasi bo'yicha endi yani bundan tashqari e, svarchik bor traktorchilar bor Iı, bundan tashqari keyin -cikiler, pogruzhikl pogruzchiklarni misol ishlatib traktor pogruzchik bo'lsin kranlar bor mana misol kran moshinalarni shu minadigan kranviy ishlarni qiladigan bularni butun hammasi bundan tashqari yog'och yog'ochsozliklar bo'lsin hattoki misol mana shu yog'och ustalari bo'lsin mana shulardan tortib hamma vakansiyalar bo'yicha qo'limda shu vakansiya bor inshaalloh kimda kim, kim qiziqayotgan bo'lsa mana shu yon tomondan vov wow, appdan va instagramdan menga to'g'ridan bog'lanishlaring mumkin azizlar bu yerda azizlar shunday narsasi borki yana nimani beradi haligi yotoqxonalaring бeсplatnый bepul beradi va bundan tashqari ishga borib kelishlaring uchun taglaringga mashina beriladi har kuni servis o'zi olib borib olib keladi va bundan tashqari ya'ni bir mahal ovqat beriladi agar yo'q men ovqat kerakemas deydigan bo'lsalaring ana shu ovqatni puli sizlarga beriladi o'zlaring sotib olasizlar xohlasalaring oyliklarga keladigan bo'lsak oylikni misol sizlarga men oyliga moncha demayku soatiga aytadigan bo'lsam besh yarim yevrodan boshlaydi soatizga besh yarim yevrodan endi albatta yani ustalar bo'lsin yoki nima bo'lsin mana shular ham sekin sekin vaqt soati bilan hammaniki ya'ni oyligi ko'tarilib boradi besh yarim yevro ham meni fikrim hozircha judayam bir yaxshi oylik deb bilaman misol polshalarda ham xuddi mana shunday misol hozir besh yarim yevro besh yevro shunaqaga to'g'ri kelib qolyapti zoira ke aka приглашения qancha vaqtda chiqadi deyishlaring mumkin o'ttiz ish de, kunidadan to to'qson ish kunigacha ya'ni chiqishi mumkin ya'ni bu degani ya'ni uch oy maksimum bunday olib qaraydigan bo'lsak uch oy ya'ni uch oy o'n besh kun shunaqaa misol chiqishlari mumkin ya'ni bir oyda ham chiqib qolishligi mumkin приглашения e, laring ikki oyda ham chiqishi ham mumkin uch oyda ham chiqishligi mumkin ya'ni maksimal mana shunday xabarlaring bo'lsin bundan e, firmani jami to'lovi e, sizlarga men aytib o'tgandim bir, bir yarim ming yevro firma so'rayapti deb sizlarga aytdim endi azizlar shuni bilinglarki boshida besh yuz dollar shu dokumentlaring bilan birgalikda qo'shib berasizlar ya'ni misol buni besh yuz dollar to'lovi bor va bundan tashqari ertaga приглашения chiqqandan keyin albatta yana besh yuz dollar bunga ustiga tashlab berasizlar xabarlaring bo'lsin endi yana besh yuz dollarni qachon deydigan bo'lsalarin unisini qachonki sizlar viza olganlaringdan keyin v qolganini berishlaring kerak bo'ladi va azizlar shunday narsa borki agar bashartov zoir aka atkaz bo'lib qolsachi deydigan bo'lsalaring avvalo atkaz bo'lmaydi ya'ni yuzda to'qson to'qqiz vergul to'qqiz ya'ni sizlarga shunchalik bir garantiyasi bor ya'ni atkaz bo'lmasligini agar mobodo bir vizangiz chiqmay qolsa bir ayrim sabablarga ko'ra siz o'zbekistondan kelolmaydigan bo'lib qoldingiz deylik endi bilib bo'lmaydi insonni boshida o'lim ham bor boshqa narsa ham bor olloh saqlasin avvalo bunday bir boshiga hech kimni boshiga bir o'lim kelmasin lekin misol shunaqa bir haligi bir nima deydi favquloddagi holatlar bo'lib qolsa deylik ertaga bir avariya bo'lib ketdi olloh saqlasin yoki bo'lmasam bir qamalib ketdi biror narsa bo'lib qoldigiz misolda endi bu insonni boshiga har xil narsa keladi buni misol hozir oldindan biz bir narsa deyolmaymiz agar mana shunaqa bir sabablar bo'lib qoladigan bo'lsa bilinglarki bu pullaringdan sakkiz yuz dollar mana shu hozir hali vizangiz chiqqan yo'q sizni приглашение chiqan biz iz jo'natkizib berganmiz endi boshingizga bir narsa kelib qoldi yoki bo'lmasam ertaga navbatingiz chiqdi siz yo'qsiz shu boshingizga bir nima kelib qoldi misol bir qamaqdasiz olloh saqlasinku yoki bo'lmasam bir og'ir kasal bo'lib yotibsiz navbatsiz kelib qoldi abeyrim sabablarga ko'ra mana shunaqa bo'lib hali vaqtni o'tkazib yubordingiz endi buni tiklashni ham imkoni yo'qda endi bashar mana shunaqa bo'lib qoladigan bo'lsa ertaga ikki yuz dollarga kuyasizlar yoki bo'lmasam vizangiz chiqdi viza chiqqandan keyin boshingizga mana shunaqa bir balo kelib qoldi xudo saqlasin mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa sakkiz yuz dollar, dollar puliniz qaytariladi ikki yuz dollarga bunga ya'ni e, firma ba'zi bir dokumentlar shu nima bo'lganligi bu sababidan bua misol firmani o'zi ham migratsiyaga berganligi sababidan bular qaytishna işte imkoniyati yo'q bundan ya'ni xabarlaring bo'lsinki ertaga haligi bir birimizni tushunmovchilik bo'lib yurmasin buni yaxshilab quloqlaringga quyib olinglar kimda kim xorvatiyaga kim, mana shu hozirgi bugungi men chiqargan bir vakansiyamga kelmoqchi bo'ladigan aka ukalarimiz bilinglarki mana shunday bir problemasi bor bu narsani endi hammasinikida ham bor o'zi aslidada lekin bunda mana shunday shartlari bor ya'ni bilinglar va azizlar bundan tashqari polshaga e, nimada ham xudo xohlasa mana shu litvalarda ham And, aksariyat ko'p insonlar borki bizdan shu so'rab qoladi qaysi qaysi davlatlarga vakansiyalaring bor zoira aka vakansiyalar bor deydi men shaxsan hozirgi kunda qilib berayotganim litva xorvatiya polsha va vengriya davlatlariga qilib beryapman boshqa davlatlardan ham bor yo'q emas faqatgina juda bir katta bir pul talab qilganligi sababidan mana shu yevropa davlatlarini o'zlari bularga hali bir qo'l urganim yo'qman xudo xohlasa lekin bilinglarki faqat yevropa bilan nima chegaralanib qolmayman olloh nasib qilsa hali kanada turibdi amerika turibdi mana shu tomonlarga ham o'zbekistonga mana shu tomonlardan ham xudo xohlasa o'zbekistonga ya'ni o'zbek xalqimizga приглашения qilib berishlik yo'llarini harakatini qilyapman ozgina bir eshik ochildi desa ham bo'ladi bunga hali sizlarga men bir buni mujdasini bermaman hali ya'ni yuzda yuz bo'ladi yo bo'lmaydi dey olmayman inshaalloh agar bu yoqlarga ham bo'lib qolsa bir приглашенияlar u yoqdan ham keladigan bo'lsa xudo xohlasa ana shu vaqtda alohida bir e'lon qilaman inshaalloh yana takror aytamanki mana shu xorvatiya vakansiyasiga kimda kim, kim kelmoqchi bo'ladigan bo'lsa mana shu appdan va instagramdan to'g'ridan menga chiqib muloqot qilishlaring mumkin tushunmagan yerlaring bo'lsa dokumentlari mana misol bilasizlar dokumentlarni ham aytib o'tdim dokumentlar mana shu e, albatta buni aytib o'tganman pasportlaring kerak bo'ladi sudlanmaganlig haqidagi qog'oz bo'ladi buni inglizchaga tarjima qilish kerak apostl qildirtirish kerak bundan tashqari oilaviy haqidagi ma'lumotlar endi haligi bir diplom ba'zi bir sertifikat siz misol bunaqa narsalar borki bularni haligi o'zbekistondan shart emas deylik traktorchilikni de bilasiz stajingiz yo'q lekin buni eplab seplab minsa bo'ladi mana shunday insonlarga kerak bo'lsa mana shu firmani o'zi diplomlarigacha qildirib mana shu öz yerda yerdao'z tomonidan o'zlari to'g'irlab sizlarga qilib beradi to'g'irlanadi xudo xohlasa mana ay bugungi aytib qo'ymoqchi bo'lgan vakansiyalarim mana shu edi hammalaringdan alloh rozi bo'lsin azizlar keyingi yana videolarda yana yangi yangi vakansiyalar bilan chiqish allohim nasib qilsin sog' salomat bo'linglar